Tezkor xabar: Munisa Rizayeva sirlarini ochdi. Assalomu alaykum. Siz bilan Yangiliklar.uz kanali. Bizga obuna bo'ling, like bosing va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang, hurmatli tomoshabin. Munisa Rizayeva hali ham eri bilan birgami? U o'z farzandini eko yo'li bilan dunyoga keltirganmi? Surrogat onalikdan foydalanganmi? Farzandining asl ismi nima? Nega haligacha sir tutilyapti? Nega xonanda xoinlikda ayblandi? Bugun shu savollarga javob olamiz. Xonanda o'zini "Men juda yaxshi kelinman. Qaynonamning aytishlaricha, mendek qizni hatto orzu ham qilmaganlar. Meni ota-onaga, erimga va ularga, umuman hammaga bo'lgan munosabatim juda yoqadi. Ularda esa qizlar tarbiyasi, yashash tarzi hammasi qandaydir sovuq va boshqacha" deydi. Turmushimga keladigan bo'lsak, erim 11 yoshidan buyon yolg'iz yashaydi. O'zi oyoqqa turgan. O'zini o'zi ko'targan. Men esa sevmay turmush qurdim, ammo hozir juda baxtliman. Odamlar esa gapiraveradi. Meni yaqinlarim men haqimda hammasini bilishadi. Men bunday gaplarga e'tibor bermayman. Agar men bunday gaplarga e'tibor beradigan bo'lsam, o'sha kuni sinib qolaman, deydi Munisa Rizayeva. Ma'lumot o'rnida bundan keyin Munisa Rizayeva bilan duet kuylash pulli ekanligini, duet narxi esa odamiga qarab belgilanishini aytib o'tdi xonanda. Bu paytgacha qaysi rapper bilan duet qilgan bo'lsam afsuslanaman. Hozir menga salom ham berishmaydi, ammo men qo'shig'im bilan sahnaga chiqishadi. Ishlari bitguncha paxta qo'yib, "Opajon" deb boshlariga ko'tarishadi, ammo hozir bu ahvol, deydi xonanda. Xonandaning fikricha, hozir qo'shiqchilar ham pirashkadek ko'payib ketishdi, san'atkorlar ham juda ko'payib ketishdi. Men blogerlarning ham qo'shiq aytib chiqishiga salbiy qarayman. Albatta, har sohada chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin degan gap bor. Albatta, notani bilish va ilmli bo'lish shart va majbur, deydi xonanda. Yaqindagina bir ishchimni haydab yubordim. Meni xoinlikda aybladi. Aytishicha, siz Dubayga ko'chib ketdingiz. O'zbekistonda yashamadingiz. O'zbek yigitiga emas, Belarus yigitiga tegdingiz. Farzandingizni Argentinada tug'dingiz. Siz vatan xoinisiz, dedi. Bu menga juda ham og'ir botdi, chunki men 20 yil davomida Angliyada o'qib, shuncha yil davomida O'zbekistonga qaytish uchun ota-onam bilan har doim tortishib yashaganman. Shunda otam menga "Sen albatta imtihonlarni a'lo bahoga topshirsang, O'zbekistonga bilet olib beraman" degan va'dalarni ustidan chiqqanlar. Men vatanimni juda sevaman. Men eng vafodorlardanman desam adashmayman, deydi xonanda. Intervyuning qolgan davomi sizga qiziq bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting. Ertaga shu paytda yana siz bilan bo'lishamiz. Yangiliklar.uz bizdan uzoqlashmang, obuna bo'ling va like bosishni unutmang, hurmatli tomoshabin.